Toshkent tumani Guliston hududi sanoat mahallasida prezidentimizning mahallalardagi yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish to'g'risidagi chora-tadbirlari to'g'risidagi 92 sonli qarorni ijrosini ta'minlash maqsadida mahallamizda ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Bu tadbir o'z ichiga sport musobaqalari, turli xil ko'rik tanlovlar hamda zakovat intellektual shoularini o'z ichiga olgan. Bundan asosiy maqsad mahallamizda istiqomat qilayotgan yoshlarni iqtidori, iste'dodini qo'llab-quvvatlash hamda vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga keng imkoniyat yaratib beradi.